Assalomu alaykum. Bu apparatimizni ko'pchilik odam bilmaydi. Bu ozgina bir yerga yetib keldik. Parda qistiracaklar. Shuni tekshirib beramiz hozir. Shuni ko'p odamlar shurup urib beradi simni ustuna. Shuni tekshirib, kalon bilan метка qo'yib berib ketamiz hozir. Kuzatib boramiz. Yuqori qoldi. Nima, to'g'rimi? Mana bugun bitirdik hozir. Shu narsa qistirilmayincha ketmaymiz. Shu narsa qistiriladi полный. Keyin свет larni yoqib ko'rib, qaytadan bir 5-10 minut damimizni olib, keyin ketamiz orqaga. Kim shunday xizmatlar kerak bo'lsa, Rustam 24 murojaat qilasizlar, borib tekshirib beramiz.